Ana endi oxirgi qism, footer qismiga o'tamiz. Bu yerda bitta row da mana 3 ta kolumn berilgan, ya'ni 3 qator kontent mavjud. Bunda ham xuddi shu ko'rinishda tashkil qilib olamiz. Footer tagi yordamida hosil qilaman va oldidagidek div container divini yaratib olamiz va shuning ichida div row qo'shamiz va 3 ta kolumn kerak bo'ladi. Kolumn birinchi elementimiz title va textdan iborat. Keling title'ni h4 tegi bilan qo'yadigan bo'lsak, qarab olaman. Va tegiga ichidagi matnni kiritib qo'yamiz. Keling bularga class berib chiqaman. Title i birdan font klassini ham berib ketay. Bu regular font bo'lishi kerak. Regular. Regular font. Va bu ptegi desa, ha, ptegi ham menimcha regular class. Regular font va about text deb klass yozib qo'yamiz. Mana birinchi elementimiz, endi ikkinchi elementni hosil qilamiz. Demak, unda p tagi bo'lmaydi. Demak, resource va links. Endi mana linklar ro'yxati, ya'ni footer menyu, buni only taglar bilan amalga oshirsak bo'ladi. Demak, u klass yozib ketaman birdan footer menyu li li tegi va shu li tegini ichida link mavjud. Linkimiz shunchaki lorem ipsum nusxalab ko'paytiraman. Ana endi keyingi qismga o'tamiz. Keyingi qismimizda title mavjud. Title'imiz join all newsletter. Title'ni almashtiramiz. Va bu yerda forma mavjud bu. Forma hosil qilamiz. Birdan forum tagi bilan yozib ketaman. Va bu yerda forma elementlari guruhi mavjud. Class yazıyımız news letter form deb yazıp koyamam bu klassı ve şu klassı içige forma elementleri. Bir yerde kendi elementler var. Bir yerde input ve bir yerde button'dan ibaret. Input type text name ml ve hala tekmen type'ını hem ml belirleşimiz mümkün. Va placeholder placeholder enter ml enter ml keyingi elementimiz button buttonimiz demak join degan yozuvdan iborat. Keling bilan fontini ham birdaniga aniqlab ketamiz. Bu adashmasam bu ham demek regular font. Regular font buttonniki buttonniki ham demek regular. Demek type submit endi forma yuborilishi kerak. Elementlarni yaratib bo'ldik. Natijani ko'ramiz. Mana demak HTML strukturamiz tayyor. Ana endi stil yozishimiz kerak. Dastavval background o'rnatib olamiz. Backgroundimiz demak to'liq footer qismi uchun bo'ladi. Rangini aniqlaymiz. Mana stilga yozib ketaman.
footer tag'i background şu rengde. Bunumuz alohida section komentari bilan ajratib qo'yaman. Ana endi mana bu title'ga stil berishim kerak. Demek merge'ni o'rnatib olamiz. İki tomondan 40 piksel. 40 piksel juda ham menimcha katta. 32 piksel menimcha normal va 0 va color o'rnatamiz. Color white emas, menimcha qandaydir white ga yaqinroq rang bo'lsa kerak. Hozir aniqlaymiz. Rang emas. Mana shu rang ekan. Shu rangni o'rnatib olamiz. Mana rangni o'rnatdik. Kendim klasını yazıp koyamam. Footer title edi bu. Barcha footer title'larımızga o'rnatildi. Benimce şrift biraz kattaroq. Şrift ham o'rnatishimiz kerak. Font size. Menimcha 18 piksel yetarli. Keyingi qismga o'tamiz. Demek mana bu tekstimiz. Tekstimizga ham barchasiga bitta color yozib qo'yamiz. Kerakli bo'lsa, qaysida kerak bo'ladigan bo'lsa, faqat shu element uchun o'zgartirib olaveramiz. Mana tekstimizda padding o'rnatishimiz kerak ekan. Keling, men oldindan yozib qo'ydim. Column P15 klassini, xuddi shu klassini bularga ham qo'yib chiqamiz. Ya'ni ichkaridan padding 15 piksel masofada padding ajratishni 3ta kolumnga ham qo'yib chiqamiz. Natijani ko'rib turibsiz. Xuddi demak, oraliq masofalarni saqlagan holda ana endi bu tekstimiz şrifti biraz kichikroq ve orası açık. Tekstimiz demek. Font size 16 piksel, uzun 16 piksel eken 14 piksel oynatamaz ve line height oynatamız. Line height benimce yeterli. Bu demek about text. Footer'deki footer'deki about text klasımız. Mana keyingi elementga o'tamiz. Bu yerda e'tibor bering, mana bu bunaqa ko'rinishda buni list item ham boshqacha buni ko'rinishi. Bu demek rasm holatda background o'rnatilgan. Mana bu ikkita elementimiz. Juda ham kichik ko'rinadi, mana. List bu hover holatidagi list png o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Buni demak qanday o'rnatamiz? Footer menyuni demak li klasslariga o'rnatib chiqarkanmiz. Footer menyuni termini o'zi ul ichidagi liga demak o'rnatishimiz kerak. List style image URL orqali o'rnatamiz. Demak image katalogidagi list png ni o'rnatar ekanmiz. Tekshirib ko'rishingiz mumkin, mana xuddi shu element o'rnatildi. Ana endi list position
Insight o'rnatib qo'yamiz. Ana endi ichidagi ATI'ga stil yozishimiz kerak. Demak, birdan yozib ketamiz shu yerda text decoration olib tashlaymiz. Text decoration non color color ni aniqlab olamiz. Demak, mana shu rang. Yo'q, bu juda yashilga. Xo'sh. Mana shu rang. Shu rangni o'rnatamiz va biroz font size kichikroq menimcha. Font size 12 yo'q. 14 qilib o'rnatamiz. Filter menu. Demak, chizilli va ichidagi ATI'ga o'rnatar ekamiz buni. Mana o'rnatib oldik. Mana barchasi. Va line height ham o'rnatib ketaylik. Birdaniga line height 26 piksel. Biroz ochiq ko'rinishda. Ana endi hover holatiga stil yozishimiz kerak bo'ladi. Hover'ni keling men footer liga yozaman. Chunki bu yerda list stylimiz o'zgarishi kerak. Hover holatida. Hover holatida list hover image'ni o'zgartirib qo'yaman. Va yana list style hover'da ichidagi A tagini ham color'ini o'zgartirishim kerak. Color'i, demak, hozir color'ini aniqlaymiz. Mana shu rang. Qarab olamiz. Natijani tekshirib ko'ramiz. Mana. O'xshadi, lekin mana bu yerdagi animatsiyani e'tibor bering, mumkin bu almashishi biroz sekinroq bo'lyapti, chunki biz transition qo'yganmiz bunga. Shuning uchun li hover'ga transition'ni olib tashlaymiz. Buni yozsak ham bo'ladi. Mana. O'xshadi. Keyingi bo'limga o'tamiz. Demak, mana bu formani endi to'g'irlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda mana formada background o'rnatilgan, bu rasm va quyidagi button ham bu inputni ichiga joylashtirilgan, ya'ni absolut qilib mana shuni stilni yozib chiqamiz. Newsletter formga stil yozamiz. Buni positionni relativ belgilab qo'yaman. Va buni ichiga ichidagi inputni stilni yozamiz. Demak, background background. Hop. Birinchi kerakli bo'ladigan rangni tanlab qo'yamiz. Keling, rangni bu yerda aniqlab olamiz. Mana shu rang. Rangni tanlaymiz va shundan keyin rasmni ko'rsatamiz. Images katalogidagi email icon. Mana shuni qo'shishimiz kerak. Buni left, left emas, menimcha aniq bir piksel bilan qo'yishimiz kerak. Hozircha 10 pikselga 10 piksel qo'yib qo'yamiz va no repeat qo'yamiz. Natijani ko'raylik. Mana shunday bo'lishi shu yerda bajaraman. Borderlarni olib tashlaymiz. Va padding o'rnatamiz. Padding emas, yaxshisi sheet o'rnataylik. Pixel va padding emas.
yukarıda 0 bulsun. Yanıdan. Demek bu tamamen 80 piksel. Biraz küçük. 50 piksel kutlarımız hazırca. Ve pastan 0. Ve bu yanıdan 20 piksel. Şimdi hazır 10 piksel bo'ladi. Bunu center'ga olib kelishimiz kerak. Shu yerda bo'ladi. Shunday holatda. Va yana bu yerda border button ham mavjud. Border button ham o'rnatishimiz kerak. Rangini aniqlab olamiz. Mana shu rang. Border button 1 piksel solid rangini o'rnatamiz va yana border radius ham mavjud ekan. Border radius 3 piksel. Menimcha o'xshadi. Kodlarni almashtirib qo'yaman. Demek. Endi tugmamizni bu yoqqa chiqarishim kerak bo'ladi. Stil beramiz tugmaga. Position absolute beramiz. Right tomondan 0 o'rnatamiz. Hozir e'tibor bering, bu yerda mana chegara ikkalasi 2 xil bo'lib qoldi. Bu qani o'zgartirganimda menimcha o'zgaradi. Shuning uchun Navstepter forumga widthga fit content belgilab qo'yamiz. Shunda mana ikkalasining chegarasi demak bir xilda bo'ladi. Xo'p, buni hozir stilga o'tkazib qo'yaman. Ana endi stilni yozib chiqamiz. Background. Buni backgroundi mana shu rangda background border yo'q. Border radius bor. Border radius 3 piksel o'rnatamiz. Va padding mana 8 piksel yetadi va ikki yonidan 16 piksel beramiz. Top berishimiz kerak ekan. Top 2 piksel ham yetarli va right'dan 0 emas, right'dan ham xuddi shuncha 2 piksel surib qo'yaman. Keyin 4 piksel, 4 piksel suramiz. Va senni yozib qo'yamiz. Button uchun edi bu stillarimiz. Ana endi inputni biroz kengaytiraylik. Keyin height'ni biroz kattalashtiramiz. Yani bu bilan solishtiramiz. Keyin ancha katta ekan. Menimcha shu yetadi. Va endi background'ni ham shunga moslab surishimiz kerak bo'ladi. Join'ni ham suramiz. Top piksel. Demek top'tan. Top'imiz 10 piksel bo'ldi. Input'imiz padding va padding o'zgarmadi. Demek height o'zgardi. Paddinglarni ham shu yerda to'g'rilab ketaylik. Mana bu yerda button ustiga chiqib qolgan, shuning uchun paddingni bu tomonga 50 pikselni, demak, kengaytirishimiz kerak. Mana shu yerda 64 piksel va 56 piksel height bilan. Demek formamız tayyor. Ana background qolib ketdi. Background'ni
Demek 20. 20 gibi uzatırgendik. Ne demek formamız tayar. Şimdi ahırge elementimiz kaldı. Yani bu yazığımız. Bunu demek alakıda row'dan alakıda katarda çıkartışım gereği böyle değil mi? Row'dan alakıda div hasıl kılaman. Div class demek copy write yazıp koyaman. Bir de kelim şu tekstini nuskalıp ornatıp olamız. Şimdi onge stil veremiz. Merging emas, padding verişimiz gerek. Çünkü background'dan taşkarıya çıkıp getip oladı. Padding denediğim bu sek. Text align veremiz, center. Ve menimce rangi ham başkaça. Rangi onatamız. Dolaştırıp olaylık. Mene şu rang. Color. Ot. Stilini uzlaştıramız. Copyright. Bir yerine fontunu yakın yazıp getirmemiz. Zin font ilişkileri yerleşmesem. Zin font güdeyen küçüğü yok kalırken regular font koyalımız yaşlısı. Ve font size'ımız hem biraz küçük rak. Font size. Yemez. Demek 14 piksel. Bana footer kısmımız ham tayyor bo'ldi. Keling bir solishtirib olamiz. Kamchiliklarini to'g'rilab. Bu yerda birozgina masofa kengayib ketdi. Demek bu masofamiz qaysi masofa edi? 84 degi demek umumiy biz merjin bergan edik. Merjin demek hammasiga alohida berib qo'ya qolaman. Yonidan 0 va pastdan 32 emas, keyin 20 piksel qo'yamiz. Bundan ham kichikroq. 10 piksel bo'lsin. Va bu yondan ham 0. Mana shunga o'zgartirib qo'yamiz. Bir title deydi. Kıymatınız ne? Benimce kalgın joyları doğru durdu. Bana demek hazır barca elementlerini verske kılıp aldık fakat hali desktop kısmı da fakat yine menümüz yine responsivni bo'lgan. Qolgan qismlarini ham xuddi shunday responsivni yozib chiqishimiz kerak. Shu bilan demak, versitkamiz o'z nihoyasiga yetadi.